Akalar shvetidan, oqquloq tumshug'idan, yeb ichish yaxshisidan so'raganlarga mana 19 dona. Assalomu alaykum hammaga. Qadr baland, qadrdon подписчик lar. Chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Bugun hafta kuniga, xo'p, payshanba, 26 mart 2026 yil. Manzilimiz Andijon tumani Ayrilish mahallasida. O'zimiz mahalliy Qirg'izistonlar ham bor ichida. Qirg'iziston shved, mahalliy shved buqalar, akalar. Soni 19 dona. 3 dona pul yengillaridan ham bor mana. Simmental смешанный mi bu, bilmayman, gibrid bo'zak. Bo'ylari 1 metrdan boshlab 1.20 ga dovur. Mana, akalar. Videoni ko'rishdan oldin bir donadan laykni bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar obuna tugmasini bosib qo'yinglar. To'la ma'lumotlarni video davomida yetkazib beramiz sizlarga. Yeb ichishi, sog'lomligi, hamma yo'g'i zo'r buqalarni, akalar. Mana. Ko'rib turganinglardek, bo'ylari 1.5, 1.10 ga dovur. Eng balanti 1.20, bir dona mana. Unisi ham narxi o'ta mo'tadil. Narxi yengil. Oyoq qo'llarini ko'radiganlarga mana oyoq qo'llari. Tuyalari yaxshi. Bir joyda turib o'smagan. Orqalari ham zo'r. Xo'p, 13 million 500 ming so'mdan boshlanib 21 millionga mana shu to'xtayapti, akalar. 21 millionga nechta deganlarga bir dona u ham 21 millionligi mana. 21 millionga bir dona. Bu yog'ini mana 17 million 500 ming so'mdan tanlab olaverasizlar. Yeb ichishi, kallalari, hamma yo'g'i zo'r buqalar, akalar. Sog'lom bo'zaylar. Bitta ola-pola, bir qo'ng'ir-so'ng'ir bo'lakcha ranglari ham yo'q. Bo'zaylar afsala qilib terilib olingan bo'zaylar, akalar. Mana. Германский shved deydimi, bundan qani nima deydi? Bilganlar kommentariyada yozib qo'yib ketasizlar. Birga nomerlarini ko'ringlar mana. 13 million 500 ming so'mga mana shu bittasini chiqarib beramiz mana. Vodiy bo'ylab доставка si bor. Bo'ylari 1 metrga olaverasizlar. 1 metrdan kam kelmaydi, xudo xohlasa. 19 tani bir joyga olaman degan aka ukalar, bir do'sti birodarlar bo'lsa, поделиться qilib jo'natib qo'yasizlar. Manzilda Andijon tumani Ayrilish mahallasiga kelsanglar, 16 million 500 ming so'mdan kelsanglar, ustida xayri kamini kelishtirib olib borib beramiz uylarga. Доставка si bor, behijolat. Bu videoda ertagami, indingami ko'rsangiz ham telefon qilavering. Uzilmaydi bizda. Chunki bu partiya tugasa, yana yangi keladi. Behijolat. Qachon ko'rsangiz ham telefon qilavering. Mol bo'ladi bizga, aka ukalar. Bugun olmoqchi bo'lganlar bugun telefon qilib kelaveringlar. Ertaga oladiganlar ham telefon qilib kelaveringlar. Mol uzilmaydi. Qo'qqis bunga ulgurmaganlar boshqasiga ulgishingiz mumkin mana, akalar. Mana shvedlarni ko'ringlar. Ko'zlarini, sifatlarini, hammani chorvasiga Xudoyim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar. Kelaverasizlar.